Assalomu alaykum, Savdo dunyosi kanali ishqibozlari. Mana yana bugun har doimgidek biz Remeka bozordamiz. Sizlarni xizmatlaridamiz. Eng avvalo mana Savdo dunyosi kanali administratoriga ham rahmat aytamiz. Sizlarga shunchalik o'zini beminnat xizmatini ko'rsatayotganiga. Mana o'zimiz mahsulotlar bor, qo'ldan kelgancha sizlarga tavsiya qilamiz. Marhamat. Ambrox yangi tuxum kelgan, Ambroxlar mana tuxum tug'yapti. 250 mingdan donasi. Fenix mana noyobidan, oqidan 1 100 000 uchovi. Koshamolar mana кукушка koshamo 550 ming, мрамор i mana 350 ming. Mana uxoylarimiz mana 750 ming mana uchovi. Серебро sibiriyatimiz 550 ming. Fenix mana, Feniximiz mana, Feniximiz 300 ming. Mana u uxoyl sherigi bor, oti esimdan chiqib qoldi, ya 300 ming. Голландка miz mana. Голландка larimiz 250 mingdan xo'rozlarimiz. Mana золотой sibiriyat bir juft tayyor tuxumga tayyorimiz bor, 550 ming. 600 ming германский гамбургский larimiz. Fenikslar mana 250 ming, 150 mingdan. 500 ming mana shabolarimiz bor. Mana hozir tuxumlar turishibdi mana, tuxumlar mana Amroxlar mana tuxumlar zarur bo'lsa tuxumlarimiz qani? Mana tuxum hozir mana tuxumlarimiz ham bor, mana zarur bo'lsa tayyor tuxumlar bor. Заказ qilsalar qilib beraveramiz. Mana ishqibozlar mana yonimizda o'tirishibdi, mana tog'alar, hoji. Hammalari mana ishqiboz bo'lishib, hurmatli kanalimiz a'zolari, mana zarur bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Telefonlarimiz 90 301 92 78. Doim xizmatlaringizdamiz. Sog' bo'linglar.